Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ye, o'zim befarosat ukammi? Nima dedingiz? Yaxshimisan? Ya, hali bebaho ukammi deyapman, yaxshimisan? Ha? Marozda bormi? Bordi, ukam. Ha, bitta qo'yib bering. Bo'ldi, 5000 likmi? Ha? E, to'g'ri, men o'zim idishim bor. Ye, idishing ham bormi? Ha, ana. Voy jallod, shunga qo'yib beraymi? Ha, shunga qo'yaverasiz. Uka, sen gumanoid emasmisan? Nima degani u? Hali aqlli, yaxshi bolalar gumanoid deydi, uka. Ha. Be, aka, to'xtang, mondan qo'ying, mana mondan soling mana. Mana ulardan qo'yib bering ustiga. Uka, birinchi marozna solib, Ha? shulardan solaymi? Ha, soling, soling, aka. Bugun yomon issiq bo'ldimi, ha? Ha, issiq u. Marsda ham issiq bo'lyaptimi? Bilmadim. E, uyali emasmisan? Yo'q. Ha, hop. Akalar, yaxshimisizlar? Keling, ukam. Marozam bormikan? G'alatiroqmisan, ukam, oldinga tortib olaver. Nima qildi endi? Nima qilgani, ukam, bu? Ha, tek mana tushib ketdi, aka. Turchi o'rningdan. Любой gaplashaman.